Alo. Selamun aleyküm aka. Ha aka, velosipedda kelyapti-ku, ola olmadim. Bo'ldi, qilib beraman o'sha pulni. Aka, 200 dollar xolos u. Jigarimligi uchun sizdan so'ragandim. Qilib beraman, jon aka. Sharoitimni bilasiz-ku, bir xonali etajda turaman. Jon aka, boshqa odamdan so'ramadim. Siz akamligingiz uchun so'radim. Xo'p. Bugun vesapetimni sotib bo'lsang, qilib bersam bo'ladimi? Bo'ldi aka, qilib beraman vesapetimni sotib. Yo Alloh, rosa muhtoj ekan. Ehsonga muhtoj odam boqta yuradim, yo Rabbi. O'zing ko'rsatganingga shukr. 200 dollar qarzi bor ekan shuni. Alloh. Bizim kabul koyu. Bismillah. İyi. 200 dolar. Ya Rabbi, uzun gihanlar olsun.